misli ko'rilmagan nomussizlik. Avstraliyada yashaydigan Ilshod Ablametning ayolini vatanga yo'lga salib Xitoyga tutib berishi qattiq g'ulg'ul qo'zg'adi. Tajribalik muxbir doktor Erkin Ahmad egallagan xabarda bildirilishicha, Sharq Turkiston uch turmaga aylanib ketgan 100 minglagan Uyg'urlar Xitoy lager va turmalarida tutib turilayotgan, chet eldan borganlar aerodromda tutib ketilayotgan bugungi kunda Avstraliyaning Melbourne shahrida turishliq Ilshod Ablamet ayoli Gulgina Ablametni dovzaqqa yo'lga solgan. Bundan 2 yil burun vatandan to'y qilib Avstraliyaga elib kelingan Gulgina Ablametni yo'ldishi Ilshod aldab Tailandga opirib, Bangkok aerodromidan sirtqi chiqishigimi ruxsat qilmasdan pullarini mi tortib olib, majburiy holda Shanghayga yo'lga selib etgan. Tailandda havo issiq bo'lgachqa putida tarlik, uchisida qisqiyang mayka kiygan Gulgina Ablamet Shanghaydagi Pudong aerodromiga tushishiga Xitoy saqchilari tomonidan elib ketilib, bir kecha so'roqqa tortilgandan keyin Urumchi JX idorasi bilan aloqalashib, majburiy holda Urumchiga elib ketilgan. Bu vaqa chet eldagi Uyg'urlar orasida qattiq g'ulg'ul paydo qildi. Erkin Ahmad bu haqda tafsili ma'lumot olish uchun necha kundan beri Ilshod Ablametga telefon qilgan bo'lsa-mu, u telefonga javob bermagan. Orqadan muxbir Ilshodning onasi Arzugul xonimga telefon qilgan bo'lsa-mu, men Erkin deyishigila telefonini qo'yib o'tgan. Bu vaqa 1-oyning 25-chi kuni yuz bergan bo'lib, Gulginaning yaqin do'stlarining aytishicha, u hozir Urumchida tarbiyalash markazida ekan. Uning yaqin do'sti Amina ma'lumot berib mundoq dedi. Do'stim Gulgina 2 yil burun to'y qilib Avstraliyaga ketgan edi. Borgandan keyin menga uchur yozdi. Men to'y qilgan bola bak nochar bola ekan. Oqshomlari uyiga qaytmaydi. Men buningga chidab turolmay qaynanamga desam, sen yo'ldishingni o'zingga qaratolmagan bo'lsang, sen qobiliyatsiz ekansan dedi deb menga uchur yozdi. Men do'stim Gulginaga undoq bo'lsa ajrashib ketib o'qishga kirgin desam, ota-onam bilan yo'ldishimning oilasi 30 yillik do'st. Men ota-onamning yuziga qanday qarayman dedi. Do'stim Gulginani yo'ldishi Ilshod, Ilshodning singlisi va onasi 2 yilgacha bak xorladi. Bu haqda menga yozgan uchurlarining hammasini saqlab qo'ydim. Gulginaning yaqin do'sti Amina Tailandga berish oldida Ilshodning tuyuqsiz o'zgarib, Gulginaga yaxshi muomila qilishga boshlaganligini, do'stining erim o'zgarib qolgan o'xshaydi deb suyunganligini bayon qilib mundoq dedi. Bu yil 1-oyning 20-chi kuni Tailandga minishdan bir hafta burundan tortib, yo'ldishi qizga yaxshi muomila qilishga boshlabdi. Hada meni Tailandga sayohatga opiraman deydi. Yaxshi bo'lib qoldigan o'xshimamdi dedi. Undoq bo'lsa teximi yaxshi, uyoni tutib qolarsan dedim. Umu bak xoshal bo'lib kiyimlarini ratlab Tailandga minishning hozirligini qildi. Keyin Avstraliyadan Bangkok aerodromiga tushib sirtqimi chiqquzmay Gulginaga opisi avatgan banka kartidagi pul bilan Shanghayga mangadigan aeroplan belti elib, men seni yaxshi ko'rmayman. Avstraliyaga mo amdi qaytalmaysan deb Xitoyga yo'lga selib qo'yibdi. Qiz yozliq kiyimlari bilan Shanghayga borganda u yerda havo sovuq ekan. Xitoy saqchilari bir kech sotqi tortib, Shanghaydagi bir navra ochisi uyimda dam oldirib yo'lga selib qo'yay desimi unumay, Urumchi saqchilari bilan aloqalashib, Urumchiga avatayotganligini bildirdi. Aminaning aytishicha, qizning qaynatisi Ablamet bilan qizning dadisi 30 yillik do'st ekan. Qizni majburiy yo'lga selib qo'ygandan keyin Ilshodning dadisi qudisiga uchur yozib, qizing bizgimi deb qo'ymay qechib ketdi degan. Erkin Ahmad bu ichinishlik tragediya to'g'risida ko'z qarashini elish uchun Avstraliya Uyg'ur jamiyati raisi Mamtimin Ala va Avstraliya Victoria Uyg'ur jamiyati raisi Polat Saim apandilarni ziyorat qilgan. Mamtimin Ala apandi mundoq dedi. Mening ko'z qarashim hozirgi vaqtning o'zida har qanday sohadagi bir Uyg'urni vatanga yo'lga selib qo'yishning o'zi uni dovzaqqa uzatganlik bilan o'xshash bir ish. Bu Ablamet bilan Arzuguldan iborat bu oila Sidneyda bir mazgil turgandan keyin 4-5 yil burun Melbourne'ga ko'chib ketgan. Bu ishni surishtirish orqali xabar topdim. Er ayolchilikda kelishalmaslik bo'lsa ajrashib ketsa bo'ladi. Ammo vatanning vaziyatini hamma kishi bilib turayotgan bundoq bir vaziyatni yo'lga selib qo'yish insoniy jihatdan elib aytgandimi to'g'ri emas. Melbourne'da turishliq Polat Saim apandi bu oilani yaxshi tanimaydiganligini o'zining surishtirish qilishicha bu oila Sidneyda turadigan vaqtida Uyg'urga yoqmaydigan ba'zi ishlarni qilgachqa Ilshodning turolmay Melbourne'ga ko'chib ketganligini, Ilshod Ablametning bu qilmishining inson vijdoniga sig'maydiganligini, kelishalmasa quyyosi bo'lganligini, Avstraliya qonunidami mumkin bo'lganligini bayon qildi. Turkiyadagi ba'zi advokatlardan egallashimizcha Ilshod Ablametning aldamchilik bilan ayolini aldab Xitoyga yo'lga selib etishi jinoyat hisoblanganligi, yerlik qonun organlariga ma'lum qilish orqali bu ishning javobgarligining surishtirish qilinishi kerakligini bildirishdi.
Amerika Xitayni yana bir qitim chichangshiti. 16 mart Reuters agentligi bergan xabarda bildirilishicha, Amerika prezidenti Trump Amerika Tayvan sayohat qonunini tasdiqlab, Xitayni g'azablantirgan. Xabarda Amerika prezidenti Trump juma kuni Amerikaning yuqori darajalik amaldorlari Tayvanga berib, Tayvandagi maslakdoshlari bilan ko'rish faoliyati haqidagi qonunni yo'lga qo'yganligidan Xitoy doiralari qattiq g'azablanganligini, Amerika tarafining bu qarori Xitoyga qaratib etilgan eg'ir mush ekanligi, mazkur qonun Tayvan bilan Amerika orasida munosabat yo'lini cheklimasiz ochadiganligini, Amerika prezidenti Trump mazkur qonunni tasdiqlagan hamon Xitoy tashqi ishlar bayonotchisi Lu Kang bayonot berib, Xitoyning Amerikaning bu qaroriga qat'iy qarshi turganligini, Amerikaning Tayvan bilan bo'lgan aloqalarini to'xtatishi kerakligini, Amerikaning bu siyosati Amerika bilan Xitoy munosabatiga ta'sir yetkazganligini bildirdi. Tayvan tashqi ishlar ministrligi Amerika tarafining do'stona muomilasiga rahmat aytadiganligini, Tayvan taraf Amerikaning yuqori darajalik organlari bilan bo'lgan munosabatni amaliy ravishda chuqurlashtirganligini bildirdi. Xitoy nima uchun jiddiylashdi? 17 mart Amerika ovozi xabarda bildirilishicha, muhojirat yashayotgan Uyg'urlar harakatining jallanib ketayotganligidan jiddiylashayotgan Xitoy bir qator tadbirlarni elishga boshlagan. Xabarda Xitoy ishg'ol qilib yetayotgan Sharqiy Turkistonga chegaralangan Afg'oniston, Tojikiston, Pokiston qatorliq davlatlar bilan harbiy va bexatarlik sohalarida jiddiy hamkorlashib bir qator tadbirlarni elishga boshlaganligini, Moskva doiralari bu vaqtda bir dokulat e'lon qilganligini, dokulatda Xitoyning yaqinqi mazgillarda Sharqiy Turkistonning qo'shnisi Tojikistonda bexatarlik tadbirlarini kuchaytirayotganligini, birlashib harakat qilishga boshlagan Uyg'urlarga qarshi turish uchun Afg'oniston hukumatining Sharqiy Turkiston chegarasiga yaqin o'ringa bazi qurishga yordam qilganligini oshkorlagan. Dokulat yana Tojikiston hukumati va Badaxshon avtonom oblast doiralari Xitoy askarlarining yaqinda Sharqiy Turkiston bilan chegaralangan Vahan koridori tog'liq rayonlarida paydo bo'lganligini, Xitoy askarlari mazkur rayonda bexatarlik aslahalarini o'rnatganligini, Tojikiston doiralarimi Xitoy bilan birlashib tadbir elish ahvolini e'tirof qilganligini, Xitoy Sharqiy Turkistonni qo'ldan berib qo'ymaslik uchun davolg'ush holatida turayotgan Tojikistonda bexatarlik sohasidagi mavjudligini saqlash uchun jiddiy harakat qilayotganligini oshkorladi. Adolat va taraqqiyot partiyasi oliy qurultayiga Uyg'urlar taklif qilindi. Bugun 17 mart shanba kuni Turkiyadagi hokimiyat partiyasi Adolat va taraqqiyot partiyasining Istanbul Kichikchakmaja rayonlik partiya oliy qurultayi 6-chi navbatlik yig'ini elib berildi. Bu yig'inga Istanbulda yashayotgan Uyg'urlar taklif bilan qatnashgan bo'lib, Sharq Turkiston tashkilotlar birligining tartiblashi bilan ko'p sonda xalqimiz qatnashib, xalqimizning sadosini yana bir qitim yangratdi. Cho'ng yig'in zalining har yerida go'zal oy yulduzliq ko'k bayrog'imiz lapildi. Turkiyada Sharqiy Turkiston masalasi har sohada mamnun bo'lgudak darajada kun tartibga kelib, xalq ommasi va siyosiylarning hissashlik tuyg'usi kunsiri eshiyotdi. Bu natijalarning qo'lga kelishida albatta Xitoy zulmining chekidan oshqanligining vijdonlarga ulashqanligi, xalq ommasi va tashkilotlarimizning birdek aktiv tirishchanligining unumli ta'siri bo'lmoqda. Hammaga ma'lum bo'lgandek, Turkiya nihoyat cho'ng ajallik saylamiga qarab ketyapti. Jumhur raislik uchun elib berilgan bu saylam Turkiya va islom dunyosi uchun hayot mamotlik masalasiga aylanyapti. Bu saylamga islomiy va milliy partiyalar Jumhur ittifoqi sohibinida tayyorlanyapti. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bu ahvollarni ko'zda tutib, ham haq tarafni yo'lash maydonimizni o'tirg'i qo'yish, ham Sharq Turkiston da'vosining keng turk xalq tomonidan to'nilib, qo'llab-quvvatlashiga erishishi uchun har qaysi partiyalarning yig'inlariga tashkilotlarimizning o'rinlashtirishi, tartiblashi va tashkilot vakillarining yetakchiligida Sharq Turkiston xalqi sifatida qatnashishni qaror qilgan edi. Bugungi bu yig'inmo bu munosabat bilan Sharq Turkiston tashkilotlar birligi tomonidan tartiblandi. Yig'inni so'z qilgan Turkiya Jumhuriyati bosh ministri Binoli Yildirim Yevropa parlamentini ayiblab, Zaytun shahri harakatining eng yuqori sur'atda davom qilayotganligini, Munbich nimo Firatning sharqi nimo terrorchilardan pokizlaydiganligini bildirdi. Bosh minister Binoli Yildirim Adolat va taraqqiyot partiyasi hukumati bilan birlikda Turkiya boshqa bir Turkiya bo'lganligini, adolat, marhamat, demokratiya, bayashatlik hukm surganligini bildirdi. Va bu harakatning egasi millatdir. Ruhiy adolatdir, nishoni taraqqiy qilishdir, chushi haqiqiy erkin bayashat Turkiyadir dedi. Zaytun shahri harakati jiddiy davom qilayotgan bir mazgilda Yevropa parlamentining g'ing'shiyotganligini bildirgan bosh minister Binoli Yildirim
Qarag'anda Yevropa parlamentining aqlidan masala ko'rilishga boshlaganda qildi. Turkiyaning terrorlikka qarshi kurashidan nemishqi rahatsiz bo'layotganligini bizgimi va dunyog'imi tushundiralmaydi. 7 yildan buyon Suriyada shaharlar bombardimon qilinganda, tosh ustida tosh qolmagan vaqtlarda, ma'sum insonlar o'layotganda, haqiqiy vahshiy qatliam elib berilayotganda unini mu chiqarmagan bu Yevropa birligining parlament a'zolari bugun gap qilishyapti. Chegaralardan o'tgan 4-500 multajini urib tepib qo'g'liganlar, kichik balalarning dengizda o'layotganligini tomosha qilganlar bugun fuqarolar haqida gap qilyapti. Ammo buni kimga qarshi deyapti? 3.5 million suriyalik qarindoshimizni davlatida har qanday fidokorlikdan qochmasdan kutayotgan Turkiyaga qarshi qilyapti. Bir oz vijdon, bir oz haqqoniyat, bir oz adolat bo'lsin dedi. Va butun terrorchilarni yo'q qilmoguncha bu harakatning to'xtamaydiganligini qayd qildi. Shundaqla qahramon askarlarga omonlik tilab duo qildi va butun 81 viloyatdagi turk xalqining duosi jasur askarlar bilan birga ekanligini bildirdi. Erdoğan Çanakkale ruhi üstüde to'xtaldi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 18 Mart şehitlerini hatırlash kuni ve Çanakkale zaferinin 103. hatır yili münasebeti bilen bayanat elan kıldı. Türkiye Avaz Radyosu'nun haberde bildirilishicha Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türk armiyasının Afrin rayonunda elip berivatkan Zeytun Şehri harbi hareketine nispeten milletning bütün a'zolarining birdek seferver bo'lganligining bu vatanda Çanakkale ruhining qandoq hayot ekanligini yana bir qitim isbotlaganligini aytdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Meyli 2016 yılı 15. iyul keçisi, Fethullahçı Terrorluk Teşkilatı'nın hıyanetine karşı namayan kılınan kahramanlıklar bolsun, Meyli Afrin hareketinde 7 yaştan 70 yaşlıca milletinin barlık azalarının seferber bolgallıkı bolsun, bunların hemisi bu zamanda Çanakkale ruhinin ne kadar müstehkem ve hayat ikerliğini yeni bir kıtım ispatladı, dedi. Erdoğan Zeytun Şehri harbiy harakatida qisqagina vaqtda qo'lga keltirilgan ufuqning mohiyati ustida to'xtalib, bu harakat Turkiyaning kuch-qudratini va istiqbolini qo'g'dash jihatidagi qat'iy irodasini do'st-dushman hammaylanga isbotlab bergan bo'ldi dedi. Jumhurbaşkanı Erdoğan ayni chaqda Çanakkale'ni tajovuzchi birlashma qo'shinlariga nisbatan chidog'isiz bir yerga aylantirib qo'yadigan Turkiyaning bugungi kundimi terrorlik tashkilotlari orqali o'ynalayotgan o'yinlarni buzib tashlay oladigan qudratga ega ekanligini bildirdi.